Assalomu alaykum, do'stlar. Shu Nexia 2miz sotiladi. Yili 2009-yil. Metanda da, benzinda da yurib turibdi. Metallari yuzlik, metan ballonlari bor. Ballonlar o'rta hol. Mashina краска si ko'p родной, zanglar ishlangan, moldingning pastida bor. Lyuks konditsioner, полный шумка bo'lgan mashin. LED faralar qo'yib, zo'r. Hech yerida kamisi yo'q mashinaning, mayda chuyda endi ballon salon shunday xarajatlari bor. Mashinaning yili 2009. Полный tekshirib ko'rib olaverasizlar. Bahasi Matizning bahasida puli arzon. 36 million so'm bahasi, 36 million so'm. Mana hamma yeri knopka, lyuks konditsioner. Ichlarida чистый turibdi, аккуратный, полный шумка bo'lib aylangan. Eshiklar, крыша, bari yerda шумка bor. Yurib turgan mashin soz, motor, коробка, ходовой soz, bari yeri. Zinglatib haydab yuraveradi. Tayin narsa. Metanda da, benzinda da yurib turibdi, aytib o'tdik. Bahasi 36 million so'm, ustida yana qaytib kelishib beramiz. Mashin Qoraqalpog'iston Respublikasi Ellikqal'a tumanida turibdi. Do'stlar, kanalda yangi bo'lsanglar obuna bo'linglar, bir-bir like bosib qo'yish esdan chiqmasin. Nexia qidirib yurgan tanishlaringizga tashlab qo'yasizlar shu videoni. Yana motor haroratlari ko'rib tekshirib olaverasizlar. Telefon nomerlarini ekranda qo'yib qo'yamiz, telefon etib ko'rib kelib olaverasizlar.